Shunaqa qo'rlar mazalaringizni qochirib yuboraman, jon aka. TDM o'ynaymiz. Aha. O'rtaga qizimni qo'yamiz, нахуй. Hay turishlaringizdan. O'laydi. Nima deysiz mana? Jolidir berib turing. Dangal yigitingiz oldida ayting o'zingiz. Prank sovurganinglarni isbotlanglar. Agar mana shu videoda 30 mingta layk qilib bersanglar, mana shu videoda agar 30 mingta layk qilib bersanglar, men yana prank videolar olishga harakat qilaman. Xudo xohlasa prank videolar chiqarishim uchun motivatsiya bo'ladi. 30 mingta layk qilinglar, o'shaning uchun televizordan ko'ryapsizlarmi, konditsionerdan farqi yo'q. Telefondan uydagilar farqi yo'q. Hammasidan layk bosinglar, 30 mingta layk qilib bersanglar, men yana videolar chiqarishga harakat qilaman, motivatsiya olaman-da. O'shaning uchun albatta layklarni bosinglar, и kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani qilib yoqib qo'yinglar. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Va alaykum assalom. Ye, bu dugonayim bu. Ya, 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 aka, ana kulmanglar. O'rtog'im TDMda yutqizganda ana shunaqa nik qo'yib qo'ydi-da. Alam qilganda o'rtog'im o'shaning uchun mana shunaqa TDM qiz qilib qo'ygan. A так o'g'il bolaman. TDMda mana bu katta 100 talik, 50 talik kartalarni yaxshi o'ynayman aka. Chiqarib yubormasanglar bitta o'ynaylik, iltimos. O'yinimni Ayol deb ko'rsataman. qo'ymabdi-da. Ya, endi ana shunaqa qilib qo'ydi-da. Qanaqa qilib alishtirishni bilmayapman-da. Yaqinda boshlaganman PUBG'ni. O'ynaylik. Iltimos, bitta Livikmi, Yagami? Voy bilan neger bilan. Bitta Ashe turishini qara. bitta o'ynaylik, turish nimani hal qilmaydi, skilllar hal qilmaydi. Bitta o'ynaylik, o'yinimni ko'rasizlar. Agar yoqmasa keyingi o'yindan chiqarib yuboraverasizlar. Bitta bo'lsa aka, bitta o'ynaylik. Реально o'zim hammasini yo'q tashlayman. O'ynamaymiz. Aka, mana bu qizchangizmi hozir xafa qilib qo'yaman-da, aka, qizchangizni hozir bot mot deb tashlayapti hali o'yinimni ko'rmasdan. Uka o'zingda bo'lur, xo'p? Xo'p aka, xo'p, bitta o'ynaylik, jon aka bo'ldi. Gapirmasdan o'ynayman. Bitta o'ynaylik aka. Bosinglar. Nima Бля, qilasiz, botlardan jon? вообще o'ynagim kelmayapti-da balkon. Aka, bot emasman, реально aytyapman, zo'r o'ynayman. Xohlasangiz bitta Livik o'ynasak agar, keyin TDM o'ynab ko'ramiz, xohlasangiz. O'yinimga baho berasiz. Нахуй dedim. Bosing, TDM dedi. bosing TDM aka. Bosing, jon aka, bitta o'ynaylik, yalintirmang aka. Bitta o'ynaylik. Bitta karta o'ynari. Orzusini olib tashlaydi. Botlar bilan nima qilasiz o'ynab? Voy, unaqa deb tashlamang, qizing. Ye. E, botni bot. Ko'ryapsizlarmi bolalar, akkauntinglar oddiy bo'lsa, sizlar mana shunaqa botsizlar. Shunaqa kamsitishadi. Agar lekin sizlarni yaxshi-yaxshi skininglar bo'lsa, I won vo, my sizlar zo'r last o'ynaysizlar. match. Ko'ryapsizlarmi уже? Akkauntni ko'rib ana ko'ryapti. Aka, amu rostdan qizchangizmi ikkinchi? Ha. Nega aka bu qiz anu meni kamsityapti, hali o'yinimni ko'rmasdan bot mod deb tashlayapti aka? Yag'ir bo'lgandan keyin nima bo'lishi kerak? Yag'ir bo'lganimdan keyin. Ha. Aka, lekin siz ham Neger boshida yag'ir. PUBG o'ynaganingizda mana shunaqa yag'ir bo'lgansiz aka lekin. Yo'q, adashdim uka. Birdaniga Ya, PUBG'dan senaqa yag'ir kirganingizda bo'lmagan. anu qilib yuborganmiz aka, donatlar qilib, cho'tki akkauntlarda o'ynab yuborganmiz aka. Unaqa Ha, da shunday qilgan. Endi sizda endi pul ko'p turdi aka yoki uydagilaringizda. A bizda unaqa sharoit yo'qda aka. Xohlasang sen yetib pushtingni boqib olaman aka. Aka, unaqa deb tashlamang. Короче, messenga tushamizmi? Yo'q, aka, Men chekkaroqqa yo'g'on tushaylik, mani telefonim qatadi aka. Chekkaroqqa o'zim olib tushaman aka. Yo'q, o'zim olib tushaman aka, Ana olib telefonim tushdi, yag'ir. Telefonim yomon qotadi. Aka, hozir o'yinimni ko'rib hayron qolasiz lekin, jon aka. Man yag'irni rostdan ham chiqarib yuborman bekor. Aka, nimaga chiqarib yubormoqchisiz mani? E, jon. E, jon deysizmi? Joningiz gapirmayapti-yu, sizni pisand qilmayapti, ilmayapti. Gapiradi hozir. Ideyalar bosh. Aka, lekin qizingiz oldi erkak kishini erkak kishi yomon kamsitishi to'g'ri emas, lekin тем более qiz bolani oldi aka. Uka, yomon ko'p gapiryapsan, to'g'risi bor. Gapirmayman deganing qo'shilganda qo'y. Lekin Xo'p, erkak kishi indamay erkak kishini qo'yishganda anaqa qilish kerakda aka, поддержка qilish kerak. Наоборот, siz kamsitib tashlayapsiz. Bu qilayotganingiz noto'g'rida просто, aka. Oladigan qizim menga, sen kimsan ki? So'ramadim aka, So'ramadim. Oladigan qizingizmi, olmaydigan qizingizmi deb. Ey, aytgan gapingga aytyapman-da. Juda gapirmayapsiz. Gapirmaysiz, aka. Jon, Gapirib eshityapsanmi? ketdi. Jon nima degani, Ana брат? kecha video tashladimi? Ya qisib tur, uka. Kecha video tashladimi? Yo, прикол ekan, a? Aytaman, Romantikami? uchinchiga o'xshaydi. Demir qizga o'xshar ekan, a? Yo'q, anaqa yag'ir bir. Aka, unaqa yag'ir deb kamsitib tashlamang, aka, hozir o'yinimni ko'rib hayron qoladi. Man kibersportsmenman, aka, turnirlar o'ynab yurib, Yo'q, pullar uka, yutgan onasini bo'laman. emsin bor. O'tog'im qo'ygan, Mana aka, po'tog'im Jimmy, qo'ygan, Jimmy, onasini odam, emsin. Odam, odam. Во, бля. Э, Ko'ryapsizmi, aka, kibersportsmenman Otdim. desa, desam ishonmaysiz, aka. O'yinim ko'ryapsizmi, qanaqa нереальный. Заебал, ko'p gapiryapsan, uka. Aka, unaqa so'kinib tashlamang, endi oshirib olyapsiz. Indamayapti deb. Excellent work. Jon, eshityapsanmi? Va yana jon deydi. Joni sizni mensimayapti, Chiqaversan. ko'ryapsizmi? Qavvaldan bo'lar ekan, ey, o'chir ovozingni, mol. Aka, nima qildim, jon aka? Ko'p gapiryapsan, uka. Xo'p, aka, kam gapiraman. Qizingizni Ham gapiraman. o'zingda bo'l, bo'ldi. Meduza, O'zingda bo'l, nechinchi bo'ldi. yilsiz? Anchaylik. Uka, deb. Nima ovoz yaxshi kelmayapti. Nima deydi? Брат, tushunmay qoldim. Qumingni o'ynar ekanman. Qumum o'yini. Да, qumingni o'yna bor. Хорошо, хорошо. Bo'ldi, bo'ldi, aka. Yag'irlar qum o'ynaydi. Bolalar, lekin hammasi sizlar uchun mana shunaqa pranklar qilib gapirib Nega? tashlayapman-da, любой. Shunaqa kamsitishlariga chidayapman-da, lekin bularning kamsitishini qaranglar. Bot bor ekan, ot. Aka, qizlarga kill beravermasdan bolalarga ham kill bering, aka. Help! Ye. Meduza, Ya, ko'ryapsizmi? kattasan. Men yo'qsiz o'lib qolyapsiz, Meduza. O'chir ovozingni. Assiq yag'ir. Meduza, ovozingiz uzoqdan kelyapti, bor-ku. Awesome. Mana shunaqa o'ynash Nice. kerak. Mikrofoning yaxshilamayapti. Mikrofoning Nice. yaxshilamayapti. Yalangoyoqlar, yordamga boraymi? Kimni yalang oyoq deyapti bu? Kambag'al bo'lyapti. Aka, unaqa kambag'al deb Nega kamsitib bo'ladi? yuborsangiz, вообще oshib ketyapti, aka, lekin. Nima deyishim kerak? Kambag'al Akajon, deyapsan-ku. yordamga keling, aka, deyishingiz kerak. Help! И Meduza, rosa omadli Bor qizmisiz deyman-da. O'lib qolaveryapsiz. Yomon ko'p gapiryapsan, uka, bor qumingni o'yna. Aka, qum o'ynash mayli, qum ham o'ynaymiz. TDM o'ynaysizmi qum o'ynashdan, aka? TDM. Voy onasi emsin. TDM deydi, Nice. na, o'zi Mana, вообще viza o'ynashni sizga. bilmaysan-ku. Viza, aka, sizga. Great. Voy, eshityapsanmi? Nima deysiz, aka? Вызов ingni tiqib ol deyman, uka. Qumingni o'ynab yur. Well done. Yo'q, bordim bitta komandadan. Aka, Great. ko'ryapsizmi, qanaqa чётко o'ynayapti. Botlarni yopib yuboribsan. Lekin siz o'ynashni bilmay deb kamsityapsiz. O'ynashni bilmaysan. Bu o'ynashmi shu? Aka, chiqqandan keyin bitta TDM o'ynaymiz, bo'ladimi? TDM shunaqa xo'rlayman, aka. Shunaqa xo'rlab mazalaringizni qochirib yuboraman, jon aka. Karlayotganingiz uchun. Onasini o'zi. Ishonasizmi shu? Sanga emas, uni dunyodagi eng zo'r donatellarga emas ekan. Ishonasizmi? Qizingizni o'zimniki qilib olaman aka, ishonasizmi shu gapimga? Urab qo'yaman qizchangizni. Сука, nima deyapti bu? Nice. Ko'ryapsizmi aka, уже 8 ta kill qilib yubordim aka, ko'ryapsizmi? Yo'q qilib yuboraman, ishonyapsanmi? Yo'q qilib yuboraman. TDM o'ynaylik aka, TDMdan gapiring, TDMdan. Kirgandan beri kamsitib yotishlar, TDMda kuchingizni bir ko'raylik aka, TDMda. Kamsitaman. O'ynaysizmi aka TDM? TDM o'ynaymiz aka, TDM. TDMga senga hali ancha bor, onasi. TDM, TDM. Aka shunaqa xo'rlayman TDMda, horu zo'r qilib quvlab o'ldiraman. Jon nima deyapti bu? Joningiz ham o'zi o'yinimni ko'rib ishonaveryapti aka, ishonavering. Qumingni o'yna undan ko'ra aka. Joningiz ham sizni aniq qilmasa ekanda, bir tinga ilmas ekan. Vashshi gapirmayapti-yu sizga, o'zingizga o'zi gapirib yursa. Realniy-da, brat. Nimadir deyapti-da, brat, ani qizchangiz bor-u, boyta beri qulluq-qulluq. Bir yaxshi Wi-Fi qilib bersangiz bo'lmaydimi, ey? Sharoit qilib bersangiz bo'lmaydimi? Kuchuk ovozingdan eshitilmayapti. Gapirchi endi. Bot, sen gapirmay turgin. Sen gapirmay turgin deydimi menga, brat? Da, to'ppa-to'g'ri gap. Meduza, yigitingizni xo'rlab qo'yaman. Yigitingiz duxi yetmayapti-yu, TDM o'ynagani, aqli yetmayapti. Aqli yetsa ekan bir o'ynasa. Ye bila. Давай TDM o'ynaymiz, нахуй ma. Nima, nima u, nima u? TDM o'ynaymiz. Aha. O'rtaga qizimni qo'yamiz, нахуй. Qizingizni qo'yasizmi, brat, o'rtaga? Da. Bu qizingiz emas ekanda, nima? Qizim. Просто to'lkingiz ekan. Qizchangizni qarang, sizni urishini. Da, yaxshi urgandan keyin uradi. Siz lekin qizingizni mana shuni bildim. Awesome. Ko'ryapsizmi aka, zajimda Zayba qilyapsan, uka. Jonga tegding shunaqa. Bo'ldi aka, qizingiz tikadigan bo'lsangiz, hozir chiqishimiz bilan TDM o'ynaymiz. Meduzani o'zimniki qilaman. Ha, jonim, ozg'inligini qaranglar buni. Hey. O'zingdan ketma, uka, o'zingni bos. Qiz. Bo'ldi, o'sha brat TDMni xorlab o'ldiraman. Bu qizchani men o'zimniki qilaman, yurishini qarang. Nima deydi? Meduza meniki bo'lasizmi? Nima deyapti bu? Yo'qolmalardan sassiq biladi, asabni buzyapsan. Meduza meniki bo'lasizmi? Gapiring. Yo'qol нахуй. Bundan suv sassiq. Ketdik. Meduza gapiring. Meniki bo'lasizmi deyapman. Yigitingiz o'ynashni ham bilmas ekan. Qarang, men qanaqa o'ynayapman. Do'stlar. Brat unaqa deb tashlaman lekin. Qarang, qizchangizni orqamdan yurishini. Keling, keling. Voy. Davay, davay, keling, keling orqamdan, keling. O! Kelavering. Billat. Ko'rpan tagidan nimadirlarni gapirib yotibdi, brat, lekin qizchangiz bor. Qo'chi. Hozir chiqamiz, hozir chiqamiz, brat. Hozir chiqamiz, TDM o'ynaymiz. Qizchangizni o'zimniki qilib olaman. Ala ketdik. Uka, sanga emas, sana zo'riga emas uka. Bo'ldi, bo'ldi aka, bo'ldi. Bo'ldi, qum o'ynaymiz, bo'ldi. Hozir anu qilaylik-da, odamlarni topib tez-tez o'ldiraylik. Keyin anu qilamiz. TDM, TDM dedi. Olib kirib turib ikkita xo'rlagandan keyin, yo'q aka, uzr adashibman. TDM, TDM. Brat, brat, sizda qalam bunaqalarning ko'pini ko'rganman, bratdan ishonasizmi? Aka, katta gapirib yeb qo'yadiganlar aka. Shu gap siz aytmaysiz bo'ldi aka lekin. Bahona qilmaymanmi? Lekin Meduza Bot, bot, bahona qidirasan, yutqazib qo'yib. Yo'q, yutqazib qo'yib bahona qidiramanmi? Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Yutolmayman. Ovozingiz ko'rpan tagidan kelyapti. Bu emotsiya qilguningizcha yigitingizga aytsangiz bo'lmaydimi? Bir normalniy telefon deb Wi-Fi, Wi-Fi degan sharoitlar qilib bersa bo'lmaydimi yigitingiz? Sanga nima? Resansi yo'q. Sanga nima? Voy, tur yo'qol. Бля, mikrofonni o'chirib qo'yim kelyapti. Hozir chiqamiz, aka, TDMni xo'rlashimga tayyorlaning, aka, shunaqa xoru zo'r qilib quvlab o'ldiraman, aka, qizchangizni oldida. Ikki bola подбор dan qanday keldi? Niki ham TDMR qiz. Ko'rpani tagida Onasini nimadirlar deb emsin. Yotibsizlar-da, omon hozir shunaqa TDMga olib kirib qo'rlayman. Excellent work. TDMga olib kirib qo'rlayman dedim, yosh bola. Yaxshi. Excellent work. Well done. Quvlab Jon o'ldiryapman berdi. mana, quvlab o'ldiryapman. Voy, onasini Hozir TDMga olib kirsam hozir jon bo'ladi-da. Hozir TDMga olib kirsam jon baxtli bo'ladi. Jon Бля, aka. Kill topding. Great. Awesome. Well Voy, done. super. Well Qani done. ketdik, chiqaylik, tez tez TDM o'ynaylik endi. Qani qizchangizni Shunaqa jonga tegdi. qizchangizni tikargansiz, брат. Qo'rlayman, shunaqa qo'rlayman, shayton. Давай, давай! Давай, бля, ketdik. Qo'llashni bir ko'raylik qani. Yiqiling, maymun, бля. 17 ta kill, ikkalanglar killinglarni qo'shsanglar ham menga yetolmaydi, брат. Sen katta gapirmanglar. Voy, onasini emsin. Дробовик da o'ynay- Chat, дробовик da o'ynasam ham зато kill qildim-ku, to'g'rimi? Дробовик da ham har kim o'ynolmaydi. Bolalar, agar videolarim yoqayotgan bo'lsa, layklarni bosib tashlanglar, подписка lar bilan. Banglatinglar, aktivni ko'rsatinglar. Так, lobbying bormi-da, бля? Lobbying bormi-da? Lobby ochsan, Aka, lobbying Nega yo'q bular? Ekanda, друзья tashlayman, o'zingiz oching, aka. Друзья tashladim, aka. Hozir jonimdan so'raychi, lobbisi bormikan? Joningizdan Mani ham tugadi. Уже joningiz yo'q endi, aka, unutavering u joningizni. Siz o'chir ovozingni. Tildan yeb qo'ydingizda, братан, qizimni lobbiga tikaman. Qaysi erkak, бля, qizini lobbiga tikishi mumkin, бля? Bu qiz qizingiz emas, lekin, брат, man bilyapman-da. O'zingiz ham Ha, juda yaxshi sizni ham bilib turibsiz-da. Просто bu qiz bilmayapti. Siz nimaga bu qiz bilan gaplashayotganingizni, брат? Sizga tashladimi, lobbi oching, emotsiya qilmasdan. Jon aytolsam, Joningiz eshitmayapti. O'chir ovozingni. Kuchukka o'xshab yomon ko'p gap baklayapsan bor. Hozir yomon qilaman, bola, hozir TDMga olib kirib. Shunaqa xo'rlab uraman. Aka, hozir TDMga olib kirib, shunaqa xo'rlab, quvlab, quvlab uraman, aka, tayyorlaning, aka. Jon aka. Ko'rganingdan boshlaning borku, borku. Shunaqa jonga tegding bor. Aytyapman. TDM, TDM deysan, onasi klassiga ham bir дробовик da o'ynab yurgan yosh bochasan. Bo'ldi, O'ynab aka, hozir yurganda. shu yosh bachani o'yinini ko'rasiz. Bu nima, bu qizchingiz hali chiqmayapti. Aytdim, aka, bir Wi-Fi degan narsa yoki telefon bu narsa подарка qiling bu qizchingizga, aka, bu. Tez. Qo'shilmay tur. Bot kirmagan, bot. Nima deyapsan? O'zingdan ketma. Nima bu? Meduza, Meduza, hozir yigitingiz sizni lobbiga tikib yubordi, xabaringiz bormi? Vo? Menga ishonadi. Nima? Ha, bu yigitingiz siz bilan nima maqsadda Menga gaplashyapti deb o'ylaysiz? Sizni lobbiga tikib yubordi. Lobbida yursa, qizim saniki deb yubordi, gapirib yubordi mana shu gapni. Javobimga hech nima qilolmaydi baribir. Onasi bot bo'lyapti. Turishini qara, harib ko'jali, neger. Давай, lobbi oching. Давай, давай, давай. Chiqing. I, i, i. Tayyor. Jon, lobbing bor. Mana I. tugagandi lobbi. I. Ha, bor menda. Meduza друзья tashladi. Och. Друзья oling, как раз друзья ga qo'shasiz. Lobidan E, chiqqandan bot. Keyin choq bor. Друзья Man tashladi. Друзья mda botlar. Va endi akkaunti oddiy bo'lsa bot bo'lavermaydi-ku. Ikkalanglardan ham ko'p kill qildim, ey, yig'ishtiringlar, ey, karam sho'rvani, ey. Kimiga qarang, onasini emsini. Ba'zi lobi tez och. Давай, давай, lobi Tez och, ochinglar. tez to'rlayman. Давай. Tez to'rlay. Давай. Yomon Ay, sotdi bizni. jonim Meduza Pulingni gapirishlarida. o'ylaysan. E, o'chir ovozingni, Nega? yag'i. Давай, ochinglar, ketdik. Biling, hozir shunaqa xo'rlayman hozir. Hozir bor-ku. Bola bilan aytvoryapti, mana bunaqa deydi, ey, lobida yutsang, qizimni berib yuboramanmi, qizimni tikib yuboraman dedi bolalar. Yeqtali. Hozir yomon bo'ladi hozir borib. Ha, jonim bilan. Yomon qilaman lekin реальный bolalar ishoninglar, реальный buzib tashlayman. Chat. Отвечаю. Просто chat, просто так bolalar. Sizlar shunaqa ko'proq videolar chiqarishim uchun layklarni bosinglar, kommentlarni yondiringlar. Aka prank sog'ingandek. Gap yo'q aka prank chiqardingiz, rahmat. Mana shunaqa kommentlar yondirib tashlasanglar, men ko'proq xudo xolasa videolar chiqaraman bolalar. И bolalar sizlarga O'zbekistonda eng arzon, tezkor, ishonchli servis xizmat kerak bo'lsa, mana Fayozov UC yoki QR kodni skaner qilinglar, original servisga olib o'tadi yoki kommentariyadagi или описание dagi ссылка orqali Telegram kanalimga o'tib, adminga yozib, yorug'lik tezligida ishonchli yuz xarid qilsanglar bo'ladi. Rublga ham yusinglar bor, so'mga ham. 24 ga 7 xizmatinglarda bolalar. O'tasizlar, adminga yozib yusi xarid qilaverasizlar. Shaxsan o'zim garantiya beraman. Faqatgina ссылка orqali yoki skaner qilib o'tinglar bolalar UC magazinga. Hozir TDM ga shunaqa xo'rlayman bolalar, ishoninglar. Mana. Hozir TDM mana hozir shunaqa xo'rlab, quvlab uraman братан dachi. Headshotlarni berib yuboraman bola, headshotlarni bang'illatib berib yuboraman, ishoninglar. Просто hayron qolasizlar-da, birodarlarim. Просто sizlar kommentlarni aktivda bomba qilinglar. Mana shunaqa videolar ko'proq chiqarishga harakat qilaman. First point for the Na, red na, team. Farib. Okey, okey, harib deb tashlayapti bolalar, harib deb tashlayapti bitta shot olib. Bitta shot olib harib deb tashlayapti. Chiqmaydi bu. Voy бля, Farib. Meduzichka, yigitingizni ko'ryapsizmi qanaqa o'ynashini? Voy, qop-qoragina. Voy. Hey. Bot. Unaqa kamsitma, unaqa kamsitma, asosi. Unaqa kamsitma, yigitingiz o'q otolmayapti-yu. Maniki bo'lasiz hozir, tayyorlanib turing endi. Manday oppoqqina bola bilan gaplashasiz. Qanday? Hozir yigitingiz O'zi ham qilma. Ha, ukam. Nima Oy, sakrayapsan? sotsanmi? Ha. Метка berishda bilasanmi? Метка ber нахуй. Shu olmagandan, shu olmagandan bola sekin kelib sakra sakra shu olyapti. Bo'l bu tez tez xo'rlab bo'ldi. Na нахуй. E, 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 bu bular bu boshqa so'z bilmas ekan bolalar, ya'ni aytaman, bu boshqa so'z bilmas ekan. Bitta oldi o'tdi. Qarang, Voy бля, крыса. en nogiron. Qizni oldiga bormay turamiz, chat. Ochiq chiqib beryapman. Bolalar shu chiqib berganimda ham aniq qilolmayapti-da. O'ynolmayapti-da nogiron. Porlab yutishim kerak bolalar. Mana ikkita headshot. Ba. Просто mana u skinda o'ynamayapman 416 dagi skinda bor-ku. Yura. Vallahi уже fora bermasdan o'ynayman, o cho'ta bu yaxshi o'ynayapti-yu hozir. Бля, qizini tikaman. E, qizini tikkan-ku бля. Yutmasam bo'lmaydi bolalar так. Yomon otyapti lekin. Bo'ldi, короче, fora tugadi. Серьезно o'ynayman. Реально aytyapman, серьезно. Qizchani oldiga bormaymiz. Qizni oldiga bormaymiz. Fokusni o'yinga qaratamiz. Bo'ldi, bu shot Voy kripto, metka bermayapti bu. Qanday metka bermayman, Yaxshi otyapti lekin. Yaxshi otyapti, bola ближнийda lekin. Endi bugun hali PUBG o'ynamadim-da, bahona bor aka. Bahona bor. Men nogiron. Nogiron yigitingizni xo'rlayapman-u, oy popu. Ayt turishlaringizdan. O'laydi. O'laydi, o'laydi. Ya nogiron. Ey nogiron. Ko'ryapsizmi, yigitingizni qanaqa xo'rlab yuboryapman, asalim. Bu jonim turishlaridan o'laydi. Qop-qora qop-qoragina merchalaridan. Oh, bila. Kel, kel ukam, kel. Ye krisa. Na krisa. Oh! Bu qizchani o'zimniki qilmasam bo'lmaydi, bolalar cho'ta bor-ku. Half of the match is over and the blue team is in the lead. iPad kumanda qarab. Voy krisa. Hey! Ey, yigitingizga ayting, qattiqroq o'ynasin, hozir sizni yutqizib qo'yadi-yu bunaqada. Ayting yigitingizga, normalniy o'ynasin, hozir sizni berib qo'yadi-yu bunaqada. Ovozingiz Xitoydan kelar ekan lekin, ya, qizi. Telegramingizni berasizmi deymanda, Telegramda bir gaplashamizda. Ovozingiz moshina kelsa kerak a yoki Instagramdami? Hayt. Yana nima deysan? Alo, to'xtam, metka ber, metka, metka. Harib ikkita shot oldi. Voy bile, metka beryapman bolalar, ya'ni yana metka ber, metka ber deyapti o'zicha. Na, krisa. Harib, churbanda ovozini o'chirib qo'yib, o'yinni boshlamasam bo'lmaydi. Qizchasini kim o'sha achyaptimi bilmayman. Qizchasi shu mani otishni boshlayapti. Хорош, billa. Ikkita minus kili bor bolalar buni. Wow. Lifehack bolalar sizlarga, lifehack. Bolalar, agar kimgadir чувствительный sim kerak bo'lsa, Telegram kanalimga o'tinglar. Чувствительный simni silkasi, Telegramimning silkasi описаниеda или kommentariyada bor, Telegramimda. O'tib qo'ysanglar, чувствительный tashiyman. Yaxshi, yaxshi o'targan lekin. Lekin manchalik emas, bola, lekin manchalik otmaydi, ha. Yana bile TDM o'ynamaganman, qo'lim suzmagan holga shunaqa o'ynayapman-da boru. Joning yo'q, qaytga pik qilyapsan, gara. Yigitingizga ayting, yutqizyapti-yu sizni. Meduza maniki bo'lasiz hozir. Ha, jonka turishlaringizdan. O'layda. Давай, Nogiron. Krisdan qarab. Voy, kechyapti. Hozir o'ynamay turing, chiqaylik, alohida o'ynab berasiz o'zimga. Hay, jonka o'ynashlaringiz. Ana. The blue Voy. team is Ha, in the lead. Nogiron. Chiqay, o'zimga alohida o'ynab berasiz, hozir o'ynamang. Bo'ldi, bola, уже easy, bu qiz meniki, уже bo'ldi. The blue team leads with 30 seconds left. Manikisiz уже, jonka. Manikisiz уже. Boray, Nogironi, boray, boray. Qarib. Manikisiz уже, tayyormisiz? Birga partnyor turamiz. Ovoz yaxshi kelmayapti-da, to'g'irlasangiz bo'lardi-da, borib. Qarib. Kiray, Nogiron. Aytdimmi, men gapirgan gapimga anaqa qilaman. Действо qiladigan bolalardanman. Gapirgan gapimga действо qilaman. Bolalar, bu Nogironni anaqa qilib qo'ydim o'sha. Qiynab qo'ydim bolalar. Lekin просто qizni ovozi tiniq kelmayapti-da, qandaydir. Yaxshi kelsa yo'li bor, yo'li bor. Telegramlarni olamiz, Instagramlar. Oy oy oy! Shunaqa kontent chiqishi uchun likelar bo'lsanglar, albatta like bo'lsanglar, like, like, like bo'linglar. Like ichini qop-qora oppoq qilib to'ldirib qo'yinglar. Kelmas ekanda bu qiz ham, ey. Kelish qiyin, ey. Kela qoling endi. Bля, ket. Ha, buncha qo'shish Qarib qiyin, Meduza. Qanaqa qarib? Meduza, Krisdan qo'shildi. endi yigitingiz Nimadan borsin? Jim, jim bo'ldi, sen gapirma, soqov bo'l, bo'ldi, jim. Meduza, Meduza eshityapsizmi? Maniki, maniki bo'ldi endi. Lobbida yutqizib qo'ydi yigitingiz. Flit qilyapsan bola. Jim turgan ukam, emotsiya qilmagin, mana u qizchamni ovozi eshitilmayapti. Lider menga ber. Lider menga ber. Kiray, jimgina. Meduza, eshityapsizmi? Jon, lider menga ber. Maniki bo'lasiz endi, yigitingiz yutqizib qo'ydi-yu. Liderni menga ber. Birga partnyor Ey, yebsan turamiz. shu gap. Birga o'ynaymiz. Nimaga unaqa deyapsiz? O, chiqaraverma, o. Harabda bilaman-da, bola, bu chiqarib yuborishni bilaman-da. Realni bilaman. Bunga hozir друзья tashay. Друзья tashlayman hozir. O'zimni akkauntimdan друзья tashlayman. Chat bunga hozir. Бля, ana qilib tashlayapti-da, bolalar. Odam ustidan kulyapti-da, bular kamsityapti. Kamsitish mana shunaqa bo'ladi. Xo'rlash kerak bunaqalar. Xo'rlab, zo'rlab yutish kerak. Hozir o'zimni akkauntimdan друзья tashlayman. Qani nima derkan qiz? Qiz nima derkan? Bilaylikchi nima derkan. Nima gaplarni aytar ekan? Qani? Qimmat akkaunt nimalarni hal qilar ekan? Qani ko'raylikchi bir, ko'raylik bir. Qimmat akkaunt nimalarni hal qilishini. Hozir. Ey, boray, metalom chaqiravermagin ey. Qiz bolani oldiga endi bunday донаторский bo'lib borish kerak a endi qiz bolani oldiga. Друзья tashladim olarmikan a? Друзья tashladim bolalar. Друзья tashladim olarmikan? Hozir друзьям olsa gazini beraman bolalar hozir. Друзьям olsa gazini beraman. Друзья olishi ham qiyin-da bolalar, бля. Друзья ni olishi ham qiyin, Друзья tashladim olmayapti. Друзья tashladim olmayapti. Бля. Sizlar lobbida kuchanib qiz yutib oldim, ey. Qani endi u qiz, ey? Do'stlik allaqachon yuborilgan deyaptilar. Друзья tashladim olmayapti bolalar. Блять! Kuchut qaranglar. Oling endi oy popu. Ha, chonka. Olish ham qiyin. Buncha Meduza друзья olishingiz qiyin. Manday bola друзья tashlaydi, Ayol. Друзья друзья olmaysiz. Vau, hayoz ko'zlar. Da, o'zim hal haligi bola haligi TDMR qiz nikda o'ynadimi hozir birga o'ynadim. Rosa kullinglar. Demir qizmi? Ha. Voy, Voy! Voy! O'shamidi? Ha. Rostdan o'zimi? Ha. Ishonmayapsizmi? Yo'q, yo'q, u emas. E, Bitta bunda hali qaysi negr bola edi-ku. Ha, o'sha bola man edimda, kamsitib kuldinglar-u. Meduza, qizchan Rostdan. bo'lasizmi Yo'q, endi? Yigitingiz yutqizib qo'ydi-yu lobbida. Nima deysiz mana? Joylidir berib turing. Dangal yigitingiz oldida ayting o'zingiz. Chop-chop. Kimni chopib yuboradi? Manday bolani chopmasa kerak lekin. Chop. Mana, qarang, Meduza eshityapsizmi? Pizza, YouTuber ekan. Meduza qarang. Kimni tanlasangiz o'sha подбор da qolsin. Kimni tanlasangiz o'sha подбор da qolsin. Voy! Yigitini chiqarib yubordi! Hozir meni tanladingizmi shunda? Da, o'zim. Albatta. Tanladim. Ha? Albatta siz tanladim. Voy, ulayda, ulayda. Sevishamizmi? Bo'ldi, gap. O, gaz qizmisiz? Albatta. Nima akkaunti oddiy bo'lsa kulib alim qilib tashlaysizlar. Hozir mana kulib rosa kamsitib tashladinglar-ku. Endi bot bo'lgandan keyin shunaqada. Bot emasman-ku. Sizlardan ham ko'p kill qildim, yigitingizni ham TDMga olib kirib xo'rlab qo'ydim oldingizda. Endi past akkauntdan kelgandan keyin bot deydi hamma ham. Ha, yo'q, siz ham shu qatorsiz. Lekin bunaqa akkauntdan kelsachi, bunaqa akkauntdan kelsachi. Bunaqa akkauntdan kelsa yaxshi-ku. Ha, darrov sevishgingiz kelib qoladi, to'g'ri? To'g'rimi? To'g'ri endi dangal, nima uyalasiz? Ha, конечно. Endi sevadigan bolasiz-da, siz sevmasa bo'lmaydi-da. O, bale. Vashiysiz-ku siz. Lekin man siz bilan anaqa qila olmayman-da, sevisha olmayman-da. Qizim yomon qiladi, omon lekin. Bo'pti, короче, sog' bo'ling, unaqa akkauntga qarab muomala qilib nimadirlar qilmang. Bo'pti. Sog' bo'ling. E, mana shunaqada bolalar, ko'ryapsizlar. Akkaunt hal qilyapti hozir. Бля, ё-моё. Xihdale. Вообще просто, просто я в шоке. Agar bolalar video yoqqan bo'lsa, prank so'rganinglar isbotlanglar. Agar mana shu videoda 30 mingta layk qilib bersanglar, mana shu videoda agar 30 mingta layk qilib bersanglar, man yana prank videolar olishga harakat qilaman. Xudo xohlasa, prank videolar chiqarishim uchun motivatsiya bo'ladi. 30 mingta layk qilinglar, o'shaning uchun televizordan ko'ryapsizlarmi, konditsionerdan farqi yo'q. Telefondan uydagilar farqi yo'q. Hammasidan layk bosinglar, 30 mingta layk qilib bersanglar, man yana videolar chiqarishga harakat qilaman, и motivatsiya olaman-da. O'shaning uchun albatta layklarni bosinglar, и kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani qilib yoqib qo'yinglar. O'z fikringlarni bolalar kommentariyada yozinglar. Sizlar bilan Fayozov bo'ldi. O'zinglarni ehtiyot qilinglar, charchamanglar. Bye bye. Hammaga rahmat.